Yar Muhammed Tahir Toğluqның Uyğurlarda Farzand Tərbiyəsi namlıq kitabının davamı. Mikrofon aldıda Nur Jamal. Nəsihətdən namune. Balam, Ademge özünün qazanğan muvaffəqiyyətlərindən görə başqalarının muvaffəqiyyətləri texim xuşallıq bağışlaydı. Çünki bir adamның bir bolsa, köp adamның köp buldu. Həqiqi qorusuq ikən, aq көңіл, şəxsiyyətsiz adamlar başqalarının bəxtidimi huzur alalaydı. Bəzilər hər daim həsəd tutub piçolunub özünü öz azaplaydı. Ular şuncha azaplanışның bədəliga nimaga erişidigandı? Əslidin alğanda kişilərning qazanğan nəticələri başqalarga ilham və ruh bağışlash kerak emasmı? Şuna muvaffəqiyyət qazanğan savaqdaşlar və səbdaşlardan fəxrlanish kerak. Ularni chin ko'ngildan təbriklash nima degan yaxshi? Fazilatlik bo'lsang, yaxshilarga madad bergin. Ularni qo'llab-quvvatlasang, shundala haqiqiy qadr-qimmatga ega bo'la olaysan. Odam degan nafsani etik tartib namertlik qilsa bo'lmaydi. Odam o'zini qanday qadrlasa, o'zigini shunday qadrlagulik. Hargizmi savaqdoshlar, do'stlar va sabdoshlar oldida yuz kelanmagidek ish qilib qo'yg'uliq emas. Kang qo'rsaqliq degan odamning ruhini azoda, tinini sog'lom qildi. Balam, hasadxo'rlik ko'zi kichiklik odamni aromida qo'ymaydi. Unda odam mangu baxt yuzini ko'rmaydi. Oxiri o'zini o'zi xarob qildi. O'ylab baqqan, bu dunyoda hasad o'tida o'rtinib kul bo'lganlar azmi? Ular shuncha qurbon berishning badaliga nimaga erishaldi? 3 hasadxo'rning hikoyasi. 3 qabiy hasadxo'r kishi boshqa yurtlardan safar qilib yo'l uchirishib qopdi. Ularning biri qolgan ikkisidan so'rabdi. Sizlar o'z yurtinglardan nima chiqdinglar? Men qo'shnimning hasad o'tida kuyib, bag'rim kavob bo'lib ketdi. Shundan bo'lsam, u qo'shnim har doim menga yaxshilik qilib, texmi jinimga tegdi. Kishilar u qo'shnimni bek hurmat qildi. Shunga chidamay yurtdan chiqib ketdim, debdi ulardan biri. Boshqalar nima uchun bir-biriga shuncha yaxshilik qildi? Bizning yurtda kishilar shunday inoq, shunday xotirjam o'tidi. Bir-biriga shunday yordamlashib ketidi. Bu ish meni bek azob qildi. Shu yurtni tark etib chiqib ketdim, debdi yana biri. Sizlar mening bilan dardim o'xshash ekan. Men boshqalarning shodlanganligini ko'rsam, yuragim qonga to'ladi, debdi uchinchisi. Bu 3 hasadxo'r bir-biri bilan tanishgandan keyin birga safar qilib mangibdi. Yo'lda bir xish oltin tepib olibdi. Biroq ularning biri bu oltinning faqat o'ziga tava bo'lishini tilaydi ekan. O'zidan boshqasiga bo'linib ketishni ko'ngliga sig'dira olmaydi ekan. Shuning bilan bular oltinni bilolmay, qarashib o'tirganning ustiga shu yurtning podshohi navkarlar bilan bu yerni o'tib qopdi. "Nim bo'ldi? Nimishq bunda o'tirsizlar?" deb so'rabdi navkarlardan biri. Ular rostchilik bilan javob beribdi. Buningdan xabar topgan podshoh ularga: "O'zinglarning qanchalik hasadxo'r ekanliklarini bayon qilib beqinglar qani. Men oltinni shunga qarab o'ylashtirib beray", debdi. "Mening boshqalarga manfaat yetkazishga asla toqatim yo'q", debdi biri. "Kishining manfaat elib shod bo'lganini ko'rsam, hargizmi chiday olmayman. Menga selishtirganda sening hasadxo'rliging hech gap emas ekan", debdi ikkinchisi. "Men kishining kishiga manfaat yetkazib, ko'nglini suyundirishini ko'rsam, ko'nglimga dog' tushadi". "Hayhat, debdi uchinchisi. "Sizlarning hasadxo'rlikdan lab urishinglar bema'nilik ekan. Men dunyoda yaxshilik deganning etinimi qalbimga sig'dira olmayman. Boshqalarning menga yaxshilik qilishini ko'ra olmayman". Buni anglagan podshoh hayronlikda qo'lni tafakkur tishi bilan tishlab, ularning so'zlaridan shumliq raqami o'zlarining sifatlari lavhasiga yozilganligini tushunib, bakma ajablanibdi va bunday odamlarning bu yurtga oprida bo'lishi yurt uchun bir balo qazoning alomati ekanligini pamlab, navkarlarga amr qilibdi. "Hay mulozimlar, Mavu kishiga yaxshilik qilmaydigan hasadxo'rga hargiz yaxshilik yuzini ko'rsatmanglar. Ikki olamning baxt iqbolidan mahrum qilish jazosini beringlar. Mavu kishilarning yaxshiligini ko'rolmaydiganni o'ldiringlar. Mavu kishining o'ziga yaxshilik qilishni ko'rolmaydiganga shunday azob qilinglarki, cheksiz qiynaqning changilda ruhning qushi qil yutib Azrailning damiga giribdor bo'lsin. Bu jazo darhol bajo keltirilib, u yurtga kelish ehtimoli bo'lgan fitna fasod va hasadxo'rlik o'ti o'chirilibdi. Shuning bilan hiliq hasadxo'rlarmi hasad azobidan biroqla qutulibdi. Balam, sen o'zingni barga qanoat qilib, yuqoriga tirishib, o'zingni yo'qqa ancha e'tibor qilib ketmasanglar, senda azob bo'lmaydi. O'zing nisb qilingan narsalardan to'liq bahramon bo'lib huzurlanishni bilmasang, o'zing nisb qilinmagan narsalar uchun azoblansang, mana buni insofsizlik deymiz. Bu dunyo har bir odamning orzusini mangu qanoatlantirilmaydi. Qarni ko'ksi keng odamlar har qancha o'ng'ishlik uchrasimi yana qadam tik tutib, o'zini o'ngshashning qo'yida yuriydi. Hasadxo'r odamlar o'zi baxtsizlik uchrasimi, boshqalarning omadi kelib qolsimi doim parishon yuriydi. Hargiz o'ziga ishongan qobiliyatli odamlar boshqalarga hasad qilmaydi.
boshqalarning kaynidan g'ajishig'imi parvo qilmaydi. Qo'ldan ish kelmaydigan kishilarla qobiliyatlilarni ko'rolmaydi. Xuddi bozor itlari ov itlarini ko'rsa, qovashqa boshlab qishig'i borolmagandek, past odamlar hunar fazilatda boshqalar bilan teng kelolmasa, razillik bilan orqadan g'ajishqa boshlaydi. Biroq hasadxo'rlar shuncha azoblanib, bitni bosib terib, boshqalarni g'ajilab, o'zini xarob qildi. Shuncha azoblanib nimaga erishadiganligini o'zim bilmaydi. Balam, hasad degan yomon bir razil kasal. U kasalning vujuding qal'asiga kirib, tining mamlakatini xonavayron qilishidan hazar qil. Dunyoda kasallikmi ko'p, biroq hamma kasalning o'ziga tushliq shifoliq dorisi bor. Afsuski, ko'rolmaslik virusdan paydo bo'lgan kasallikning davosi yo'q. U xuddi zaharli qurtga o'xshash, ichiga kirib oldimi, qimqimliq balosiga mubtalo qildi. O'zining go'shini o'zi yeyish odam bolasiga nasib bo'lmagan, biroq hasad o'zingning go'shini o'zing yeyizdi. Iching qurt yegan yog'ochdek o'tmi-teshik bo'lib ketadi. Chiroying sarg'ayib, tiningni zaiflashtiradi. Hasad o'ti sana tutashgan bo'lsa, u o't ichida sen ko'proq kuyasan. Boshqalarning yorisini etish bilan yaxshi atalmaysan. Boshqalarning yaxshiligini so'zlash fazilat bo'lsa, qusur izlash fazilatsizlikdir. Inovat g'ulung, obro' yiltizing hasad o'ti bilan kuyib kul bo'ldi. Balam, qalbingni beg'ubor saqlamoqni tilasang, fitnaxo'r, hasadxo'r kishilarga qo'shilma. Ular qalbingni hiyla dami bilan o'lab, fasod azqiliga kirishga majburlaydi. Har qanday ishni aql tarozisiga silib andan qilg'in. Anglamoq shenchilikdek turgan apqashli gaplar ishni bilan nishoningni o'zgartib, yaxshi odamlarga dushman bo'lib qolma. Hasad orqali mahrum bo'lgan narsang har qachon erishgan narsangdan yuqori bo'ldi balam. Demak, mushu yusinda nasihat qilib, bolalarga hasadning aslo qimmati yo'q, mahrumlikdan boshqa mukofot yo'q kasallik ekanligini uqtirib, kang qo'rsoq mard bo'lishga undash kerak. 3. Qadr-qimmat o'zaro hurmatdan keldi. O'zi haqida hukm chiqarishni o'rganmagan odam boshqalar haqida hukm chiqara olmaydi. Giyoti. Uyg'urlar intayin adabli, fazilatli millat. Uyg'urlarning farzand tarbiyasidagi bir alohidalik va yaxshi an'ana shuki, farzandlarga kichikdan boshlab boshqalar bilan bo'lgan salom soat, cho'nglarni hurmat qilish, kichiklarni izzat qilishdak yaxshi fazilatni o'qitadi. Shunga 5-6 yoshli Uyg'ur bolalarimi cho'nglar bilan uchrashsa yoki jamoat o'tirgan yerdan o'tmak bo'lsa, tunmasin assalomu alaykum deb chiroyli salom berib o'tadi. Uyiga kirgan mehmonlar bilanmi adabli salomlashadi va mehmonlar oldida nashayon ishlarni qilib qo'yishdan bak hayiqadi. Shunga bunda bolalarni odamgarchiligi bor, fazilatli, kichik fe'l bola bo'pti deb maqtashadi. Bir kuni men ko'cha avtobusda mundaq ishga duch keldim. Avtobus bak qisqa bir bekatga kelganda bir mo'ysbit boy chiqib qoldi. Arqa o'rindiqda 10 yosh chamasida bir o'g'il bola o'tiradi. Darhol o'rnidan turib, "Bova, bu yerga kelib o'tirib oling" deb o'rnini bo'shatib berdi. Buvay o'ltirib bo'lib, bu balani maqtab ketdi. "Obdan balam, leyfingchi balam, rahmat" dedi. Bu vaqtda bala biroz sirikdi. "Buva, men leyfingdan o'gnib o'rin bo'shatib bermadim. Ota-onam menga doim cho'nglarni hurmat qil, ular o'rin bo'shatib ber deb tarbiya qildi" dedi. Buvay, "Obdan odamning bolasi ekansan balam, rahmat" dedi. Shundoq Uyg'ur ota-onalari farzandlarining kishilik munosabatidagi boshqalarni hurmatlash masalasiga bakmi ko'ngil bildi. Farzandlar jamiyat yashaydi, har xil so'rinlarda bo'ldi. Ularning boshqalarni hurmatlash, boshqalarga yo'l qo'yish odatining yetilishi ularda bir xil oliyjanob ruhni yetiltirishning asosi bo'lib qoldi. Uyg'urlarda kichik fe'l, boshqalarni hurmatlashni biladigan bolalar bak qadrlanadi va suyimli ko'rinadi. Takabbur, menmanchi bolalar ko'zga sig'maydi va sat ko'rinadi. Bolalardagi tafakkurlik kichik chog'larda ancha foydalanmaydi. Bolalar 12 yoshdan olganda bu xil xarakter alomatlari ko'rildi. Bu vaqtda ko'rilgan psixik ahvol shuki, ba'zi bolalar oilasiga, ota-onasiga tamanno qo'yib, ba'zi kambag'allarning bolalarini ko'zga ilmaydigan, saboqdoshlari bilan o'z o'rtasida qisman orliq paydo qilib qo'ydigan ahvol paydo bo'lib qoldi ekan. Bunday psixik ahvolning oldi elinmaganda, bunday ahvol bora taraqqiy qilib takabburlik xarakterini kuchaytirib qo'ydi ekan. Bu xil psixik ahvol farzandlar orasida chiqisholmaslik, ichquyun tashquyun bo'lib sirlasholmaslik, bir niyatda bo'lolmaslikdek ahvollarning kelib chiqishiga sabab bo'ldi ekan. Shuning bilan barbara yakigan qilib o'zi bilan o'zi jil bo'ldigan, ichi pushadigan, boshqalarga yiqilish jur'at qilolmagan ahvollar yuz berib, o'qish natijasiga ta'sir yetkazadi ekan. Chunki boshqalarni ko'zga ilmagan bolalarni boshqa bolalarmi ko'zga ilmaydi va ariq atmaydi. Bunday psixik ahvollarning paydo bo'lib qolishida ota-onalarning o'ynaydigan roli intayin cho'ng. Masalan, bir boshliqning bolasi 2 saboqdashni boshlab uyga kirdi. Bularning biri kambag'alning bolasi, yana biri boyning bolasi. Bu vaqtda Sohibxon bolaning dadasi bu ikki bolaga o'xshashli iltifot ko'rsatdi. Ular bilan samimiy so'zlashdi.
Bu dadining pozitsiyasi iliq ikki bolaga bek yaxshi ta'sir qildi va ko'ngildagi gaplarni u kishiga aytib sirlashdi. Shu orada Sohibxon bolaning onasi sirtdan kirdi. Ana boyning balasiga ko'proq iltifot ko'rsatib, kambag'alning balasining kirganligiga norozi bo'lgandek bir xil ruhiy holatni ifodaladi. Sizningcha bunday ahvol bolalarga qanday ta'sir ko'rsatadi? Bolalarning o'zini boshqalardan tuvan ko'radigan psixikasimi yaxshi emas. Boshqalardan o'zini cho'nchaqlaydigan, boshqalarni past ko'radigan psixik holat muhata. Shunga farzandlarga tarbiya qilishda bolalarning o'zini qadrlashi, o'ziga ishonishiga yordam berish kerak. Boshqalarni hurmatlash, boshqalarga ishonish ham yordam berish kerak. Bu farzandlarning o'zining qiymatini va boshqalarning qiymatini bilishida nihoyat muhim rol o'ynaydi. Nasihatdan namuna. Farzandlar maktabga kirmaganda ularga turmushdagi salomlash qoidalarini, apu so'rash qoidalarini, har bir konkret ishga to'g'ri kelganda, balam bukun akang salom qilmading'u, xo'sh apa deb balam, cho'ng apangga xafa bo'lma apa degina, naqsh aytib berib ko'nglini olg'ina degandek odatlantirish orqali kuyinish va hurmat qilishni o'rgatish kerak. Balalar maktab kirgandan keyin balalarga o'zgarishlarga qarab, saboqdoshlar bilan bo'lgan inoqlik, ittifoqlik, boshqalarning inkosiga qarab nasihat qilish kerak. Balam, saboqdoshlaringni hurmat qil, ularga kuyingin, ular bilan do'st bo'lib, sirdosh bo'lib o'tgin. Yordam talab qilsa, yordamingni ayma. Hargiz o'zingni cho'ng tutma. O'zingni cho'ng tutsang, boshqalardan ayrilib qolasan. Saboqdosh deganning hammasi barobar. Biri cho'ng, biri kichik bo'lmaydi. Agar siz oilangiz boyashat, boy oila bo'lsa, sen oilamizga tamanna qo'yib, boshqalar bilan o'zing o'tirsida orliq paydo qilib qo'ysang, boshqalarmi seni ko'zga ilmaydi. Bir odamning qadr-qimmati hargizmi ota-onasining boyligi yoki cho'ng boshliq ekanlik bilan o'lchanmaydi. Balam, faqat yaxshi odam yoki yomon odam deb ikkiga ayrildi. Sen odamlarni o'lchashda, muomala qilishda yaxshi, yomonni o'lcham qil. Hargiz amal mansab, boy kambag'allikni o'lcham qilma. Ham saboqdoshlaringni o'zing bilan o'xshash ko'rgin. Boyning, boshliqning bolasi bo'lib qilish hargizmi sening boshqalardan ortiqligingni ko'rsatadigan belgi emas. Oddiy fuqarolarning bolalari bo'lish hargizmi ularning sendan tuvan turadiganligining o'lchami emas. Sizlar xuddi bir shoxda echilgan g'unchalarga o'xshash bir-biringlardan hargiz farqlanmaysizlar. Sen o'zingdan tuvan ko'rgan bola hatto ba'zi tarafda sendan ustun bo'lish mumkin. Sening bizni qalqin qilib o'zingni boshqalardan alohida chog'layishing o'zingning ojizligini ifodalab qo'ydi balam. Men sana bir misol elib beray. Bir boyning bolasi dadasining marmardan yasalgan qabri beshida o'tirib, bir kambag'alning bolasi bilan munoziralashib o'tibdi. Dadamning qabrisi toshdan qo'pirilgan, ustiga chiroyli xatlar naqsh qilingan, marmar tosh va piroza xishiyat qo'zilgan. Bu qabr sening dadangning qabrisi qanday o'xshasin? Sening dadangning go'riga bir ikki kesa qo'yilibdi. Ustiga ikki katman to'p tashlangan xolos. Debdi boyning bolasi dadasining qabrisidan maqtanib. Kambag'alning o'g'li bu so'zni anglab bunday debdi. Bo'pti, dadang eg'ir tashlarning orasida injiqlab tursin. Angacha mening dadam jannat kirib bo'ldi. Balam, bu hikoyatdan saboq olganki, dunyoda hech kim ajdodining ulug', madaniyatlik ajdod bo'lganlik bilanla ulug' bo'lib qolmaydi. Hech kim ajdodi va buvilarning tarixda tuvan, past o'rinda turganlik bilan e'tiborsiz bo'lib qolmaydi. Oldi bilan balam, tarixning chaqi davomli cho'rgilab turdi. Aziz bo'lganlar xor bo'ldi. Xor bo'lganlarmi bir kuni xorliq haqoratini yuyib, azizlik to'nini kiydi. Shunga bir damlik omad uchun ko'ranglab kishilarga bo'yin tovliq qilg'uliq emas. Har qancha ulug' martabaga chiqqan, har qachon normallikni saqlagan, kishilarga gadankashlik qilib o'zingni pastlashtirma. Har qancha kambag'al, nomrod o'rniga tushib qolgan chaqlaringda yanala maydonni ko'tarib yashashga tirishqin. Hargiz boshqalarga qulluq qilma. Yana biri balam, dadangning amaldorligi, dadangning shon-sharafi faqat dadangga guvoh bo'la oladi. Faxrlanish to'g'ri kelsa, o'zing bilan, o'zingning iqtidori va qobiliyati bilan faxrlan. Bo'lmasa, dadasining pagonliq chapinini kiyib olib, men general deb maqtangan hamoqat bolaga o'xshab qolasan. Qabrining g'ishdan qo'pirilganligi bilan marmardan qo'pirilganligi bir odamning qadr-qimmatini o'lchaydigan o'lcham emas. Haqiqiy qimmat xalqning qalb to'rida qurgan xotir munorining cho'ng kichikligida. Shunga balam, saboqdoshlaring bilan normal, inoq, barobarlik asosidagi munosabatni saqlagin. Agar ba'zi saboqdoshlaring sendan ustunlik talashsa, e'tibor qilma. Balam, agar biror saboqdoshining dadasi og'ir jinoyat o'tkazib, xatolashib qolgan bo'lsa, hargiz u bolada gunoh yo'q. Sen aqlingdan ezib, sen jinoyatchining bolasi deb haqorat qilma. Aksicha, u saboqdoshinga yaqindan yordam qil. Uning ko'ngil yorisiga malham berishga tirishqin. Mubodo jamiyat u bolaning dadasi bilan farzandni bir qaltak haydab noto'g'ri muomalada bo'lsa, shu jamiyat jinoyatga hisoblandi. Demak, kishilik turmushda farzandlar har xil ahvollarga duch keldi. O'zini qanday tutishni, qanday muomalada bo'lishni bilmay hissiyoti bo'yicha ish tutib qolganda, konkret ahvolga qarata konkret nasihat qilish kerak.
Eng muhimi kishilar bilan bo'lgan muomalada ota-onalar ulug' bo'lish lozim. Biror ishda xatoga yo'l qo'ysangizlar, siz uni balangizga tushirasiz. Uyg'urlarda farzand tarbiyasi nomli kitobning 10 bobining to'liq mazmuni o'qib tugatildi. Davomi davomli huzuringizda bo'ldi.